3 yildan beri ingliz tiliga borasan. Mani piyola nima degan inglizcha? Piyolami? Hali u mavzuga kelmadi lekin. U mavzu juda. Парик nima degani, o'g'lim, inglizchalab парик? Mana oddiygina парик chami bu? Umbrella. Nima? Hali yetib kelmadik, dada, lekin bu mavzuga. O'g'lim, ano nima degan edi inglizchalab, nima? Hali o'tmadik, dada, u mavzuni. Bir patapim, shpinonino banan. Ey, bedali urish bor, bolam. Ha, dada, u mavzuga hali kelmadik lekin. Bitta. Iflos baxti. O'g'lim, 20 yildan beri ingliz tiliga o'qityapman. Kuyib ketdim, mani issiqda seni o'qitaman deb. Iltimos, mani bug'doy nima degani inglizchalab? Bug'doymi? Ha, bug'doy. Hali kelmadik-da, dada, bu mavzuga. Mana ketmon nima degani? Ketmon. Ertaga o'tamiz, dada, lekin shuni. And when we standing on business, I'm a big stepper, underground method.